Jim! Xo'sh, mana maktabni ham boshlab oldik. Kanikulda kim nima qildi? Dilbar, tur, kanikulda nima qilding, aytib ber. Man kanikulda tikuvchilikni o'rganishga bordim. Tikuvchilikka o'rganibdi. Bundan tikuvchi chiqarmidi? Nazmina, sizlar o'zlaring nima qildinglar kanikulda? Man kanikulda opamni salonida ish o'rgandim. Agar xizmatlar bo'lsa, man tayyorman. Yaxshi, o'tir. Bugungi mavzumiz salom maktab. Qarani, bir o'zi o'tiribdi. Yoniga o'tirmaysanmi? Qo'y, hozir yana kelsa shu bilan urushib qolaman. Nima kerak menga? Chala bloger hali maktabga forma qilmagan. Yo'q, e. Rostdan. Ha. Kambag'al. Amir, Muhammad, sizlar yana birga o'tirib oldinglarmi? Muhammad, birinchi partaga kelib o'tir. O, ana, bor, bor, bor. Xo'p. Bu yer Sardorda joyi. Sardor hali maktab forma qilmagan. Hali beri maktab kelmaydi. Assalomu alaykum, ustoz.